Assalomu alaykum obunachilar. Chorshanba Yozyovon chorva mol qo'y bozoridan, echki bozoridan video syomkalarimizni boshladik. Soli tog'amni echkisidan chiqaring degan aka ukalarimizga maxsus. Soli tog'a, bu uloqlar nima? Bular Uloqlar Takami? Haydaqa. Uloqlar. Xunasami? Bittasi xunasa. Bittasi xunasi. Qaysi biri? Qaysi biri xunasa? Shu ham xunasa. Shu uloq ham xunasi. Buni suti bormi? Suti bor buni. Qancha suti bor? Soli tog'a? 1,5 litr suti bor. 1,5 litr suti bor ekan. Puli nechi pul, Soli tog'a, ena bolani? Pulini san uchun 2,5 million. 2,5 million. Biz obunachilar kami bormi? Bolalikda bor ekan. 1 800 000 qilishyapti. 1 800 000. 2,5 million yo'q berasizmi obunachilar? O'zi beramiz, o'zi beramiz. Uloqlarnichi? Uloqlar mana zotdor. Zani. Zari. Nechi pulga berasiz ikkovini? 1,5 million. 1,5 million ha ikkovi. 1,5 million so'm xayr yo'q beramiz deyishyapti obunachilar. Unasi ekan lekin. 1,5 million beramiz. Bular nechi puldan deyapsizlar aka? Bu ikkovi 3,5da. Ikkovi 3,5dan suti bormi? Suti qancha aka? Obunachilar, baklar katta ekan. Olib ketingchi. 1 litrga javob. Ha. Buchi bu? 1,5 deyapti. Taka. Taka 1,5 million ekan bu. Nomerlar nechaga? 94. 94 388 388 2387. 2387. Akamizga telefon qilsanglar, xudo xohlasa xayrni qilib beradi. Bular nechi puldan deyapsiz aka? Voy, baylanib turibdi bola. Hamma uchalasini 3 million. Bolalari hamma ular. Bolalari nima? Taka ikkovi ham. Enasining suti qancha? 1 litr suti bor. Mana aka. Aka, nomeringiz nechi? Nomer, man telefon ishlatmayman. Ha, telefon ishlatmaysiz. Ha. Akamiz telefoni yo'q ekan. 3 million so'm deyapti, lekin 3 ta echkini. 1 litr suti bor ekan. Bu egiz bolali nechi pul deyapsiz aka? Bo'ldi, bo'ldi, o'zidan. 4 million. Suti qancha aka buni? Sutash bolalarini ortmaydi. Suti bolalarini ortmaydi. Bolalari nima? Ikkovi ham tagiga. Nomeringiz necha aka? Nomeri berilmayotgan akamizdan. Bu uchtalikni ikkitasimi? Mana echki bugun seyrak. Bular nechi puldan deyapsiz, boshlig'im? Suti bor. 7 million. Qaysi birini suti bor? 9 million qilib. To'ralasini 9 million so'mga bermadi. Bittasini bolasi ham bor shekilli, yo'q? Bebola. Yo'q, bolasi qo'ygan. Sutlari qanchadan bor? Bir kasadan suti bor to'ralasidan. Nechi pulga berasiz to'rovini? 2,5dan uni beraman. 2,5dan. 2ga beraman. Bu kichkina yotganda 2 Suti bor million buni ham so'm. mana. To'roni. Mana baklar olmashlar. Nomeringiz nechi? 93. 93 303 303 77 20. 77 26 telefon qilsanglar, mana boshlig'im chiroyli qilib o'tib beradi. Bularni 2,5 milliondan, buni 2 million so'm, bu ham 2,5 million so'm ekan. Beriladigan puli. Ishlamaydi bu yoqda. Bular serkami? Taka ikkalasi. Taka. Nechi puldan deyapsiz aka? 4 million so'mdan deyapsiz. 4 milliondan baho aytilyapti. Savdo qildimi? Savdo qilyapti. Nechi 2 million. 2 milliondan berishyapti. 2 milliondan ikkalasiga 4 million. Nomerlaringiz bormi? 77lik 77lik 275 275 85 31. 85 31 ga telefon qilsanglar, akamiz xudo xohlasa chiroyli qilib o'tib beradi. 4 million so'mdan baho aytildi. Nechi puldan deyapsizlar bu uloqchalarni? Uloqlar nechi puldan uloqlar? Echki uloqlar enasi bor, enasi. Enasi bor. Enalar mana ularmi? Enalar. Sut yo'nalishi olaman degan aka ukalarimiz bor olmasa, enalar yaqinroqda. Egizaki ham bor, yolg'izi ham bor. Ova sigirni bakina qo'yib ketdi. Nechi puldan deyapsizlar ena bolalarni? Ena bola 3,5, 4,5. 3,5 milliondan 4,5 milliongacha. Nomerlarimiz nechi? 94lik. 94lik 492 46 09. 492 46 09 ga telefon qilsanglar, akamiz aloqaga chiqadi. So'ra qilib bersa ham bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Akamiz xudo yetkazib beradi. Bugun echki bozorimizda mana shu echkilar kelib berdi. Mana bu yoqda. Bular nechi puldan deyapsizlar? Bu bolasi bormi buni? Bolasi bormi? Nechta, bittami, ikkitami? Uchtami bolasi? Hı? Sut qancha aka buni? 5 litr suti bor ekan. Ena bolani 7 million deyapsiz aka. 7 million baho aytilyapti, akamiz nomerlari yo'q ekan. Bu uloqlarni nechi pul qildi aka? Ega uloqni. 1 million 50 ming so'm. Ikkovi. Ikkovi. Nima ekan bular? Taka urg'ochi? Taka. Ikkovi ham taka 1 million 50 ming so'm savdo bo'lyapti akalarimiz savdo qilishyapti. Videoga bitta-bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, sizlar uchun xizmatdamiz.